Assalomu alaykum, akalar. Bizda bunaqangi samosvalli motorlarimizdan ham kelgan. Bu narxi ham juda ham arzon qilib beramiz, akalar. Xudo xohlasa, video oxirigacha ko'rsanglar, video oxirida narxini aytib o'tamiz, akalar. Arqa tomonni ko'rsanglar, o'zini ichida baquvvat samosval temiri bo'ladi va bu жидкий bo'ladi. Samosval, ya'ni hech qanaqa воздушный bo'lmaydi. Ya'ni ko'tarib tushish boshqa nimalarga qaragan, modellarga qaraganda ancha muncha oson. Keyin buni akkumulyatorlar kerak degan bo'lsa, akalar, 75 likdan 6 ta qo'yilgan. Bu sizlarga ancha muncha katta masofalar bosib o'tishga yetadi. Bu o'rtacha 70-80 kilometr masofani bosib o'tishga yetadi. Ichida yuk bilan 60 kilometr masofani bosib o'toladi bemalol, akalar. Arqa tomonda balonlar ko'rsanglar, mana balonlar нормальный, широкий bo'ladi, tishlari ham qalin bo'ladi. Ko'rsanglar bo'ladi bu tomonda ko'rinishlarini. Akalar, bu modelimiz 1 tonna yukni bemalol tortib ketoladi. Mana ichki tomondan bitta ko'rsatib o'tamiz, akalar, sizlarga. Ko'rsanglar bo'ladi va arqa tomonlari, mana hay tomoni o'zi avtomatik ochilib, bu modelimiz bemalol o'sha ustiga qum yuklaysizlarmi, shag'al yuklaysizlarmi, o'sha narsalar bemalol, akalar, tushirib beraveradi. Ya'ni buni ustida 1 tonna yuki bo'ladigan bo'lsa ham, samosval ko'tarib beraveradi, akalar. Ko'rsanglar bo'ladimi bu tomonda ko'rishlar, akalar? Bu modelimiz, akalar, tablolar pon электронный, kodlari moslaniki bilan bir xil qilib chiqarilgan. Ko'rsanglar bo'ladi, o'zini qo'shimcha NFC kartalargacha bo'ladi. Ya'ni mana shu NFC kartani o'zi bilan bemalol buni aktiv qilib ketsa ham bo'ladi. Buni tushirib chiqarish juda ham oson, bu yerda knopkani o'zi bilan ko'tarib tushiriladi. Ya'ni ko'rsanglar bo'ladi, akalar, mana shu o'zi bilan avtomatik ko'tarilib, mana shuni o'zi bilan tushadi. Ko'rsanglar bo'ladi, akalar. Bu modelimiz, akalar, bir o'rtacha tezligi 50 kilometr soat tezlikka chiqib beradi. Bu motor tezligida emas, ya'ni moshina tezligi bilan bir xil bo'ladi, akalar. Buni ya'ni tezligi ham juda ham kattaroq degani bu, akalar. Bu modelimizni narxi keladigan bo'lsa, akalar, 1450 dollardan qilib beriladi. Undan ozgina o'tib beradigan joylari bor. Nasiyaga ham olsanglar bo'ladi, ya'ni nasiyaga через Open nasiya orqali beradi, 12 oy, 24 oy, 36 oygacha beriladi. Agar sizlar Qo'qon shahrida yoki Qo'qon shahri atrofida bo'ladigan bo'lsalar, sizlarda 20 yoshlar, 25 yoshdan oshgan bo'lsa, hech qanaqa plastiksiz yoki ish joysiz qilib beramiz, akalar. Bu modelimiz, akalar, весь O'zbekiston bo'yicha доставка qilib beramiz. Past nomerlar qoldiramiz, bemalol operatorlarga telefon qilib zakaz qilsanglar bo'ladi, akalar.